Bu mo'ljaldan oshib ketyapti-ku. Ha. Ha, mayli. To'ynikini Alloh beradi deyishadi. Assalomu alaykum ustoz, mumkinmi? E, kelinglar, kelinglar mehmonlar. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom, va alaykum assalom. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Kelinglar, kelinglar. Qani? O'tiringlar. Rahmat. Tinchlik, omonlik bo'lsin. Allohu akbar. To'y boshlab qo'yibsiz ustoz, o'shaning xabarini bilib kelaverdik. Ha, endi insongarchilik, sekin asta to'yni boshlagandik. O'shanga do'stim bilan maslahatlashib, oz bo'lsa ham to'yda xarajatlarga ishlatadi ustoz. E, to'yani ekanda. Yo'q, bu to'yan emas. Bu shogirdlaringizdan hadya. Bu yillar mobaynida qilgan mehnatingizni hosili ustoz. E, rahmat, rahmat. Sizdek shogirdlari bor ustoz eng baxtli ustozdir. Hamma ustozlarga ham sizdek shogirdlar nasib qilsin.